Assalomu alaykum aziz do'stlar. Amerika ovozining xalqaro hayot dasturi bugun yana xonadoningiz mehmoni. Dunyodagi eng muhim voqealar tafsiloti bilan tanishing. Studiyada men Odil Ro'zaliyev. AQSh Rossiyani xalqaro sahnada yakkalatishga harakat qilayotgan bir paytda Rossiya tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov shu hafta Arab Ligasiga a'zo davlatlar vazirlari bilan uchrashdi. So'ng Afrika mamlakatlarini kezdi. Rossiya Yaqin Sharq va Afrikadagi ittifoqchi davlatlarni bug'doy ta'minoti uzilmaydi deya ishontirishga urinyapti. Ukraina g'allasini Qora dengiz orqali jahon bozoriga olib chiqishga doir Turkiyada imzolangan kelishuv haqidagi yaxshi xabar bilan tashrif buyurgan Sergey Lavrovni olqishlashdan mamnunmiz, dedi Kongo Respublikasi tashqi ishlar vaziri Jean-Claude Gakosso. Rossiyaning Ukrainadagi urushi dunyoda oziq-ovqat va xususan bug'doy ta'minotida uzilishlarga sabab bo'lib, millionlab tonna g'alla omborxonalarda qolib ketdi, narx-navo oshdi. BMT ma'lumotiga ko'ra, ayni paytda dunyoda qo'shimcha 47 million odam o'tkir ochlikka yuz tutyapti. Ayniqsa Afrikada vaziyat og'ir. Lavrov yakshanba kuni Misrda bo'lib, bug'doy kamomadini G'arb Rossiyaga qo'ygan sanksiyalar bilan izohladi. Oziq-ovqat ta'minoti bobida Misrga berilgan va'dalar bajarilishiga kafolat berdi. Turkiyada erishilgan kelishuvga muvofiq Istanbulda ta'sis etilgan qo'shma muvofiqlashtirish markazi chorshanba kuni ish boshladi. Markaz bug'doy ortilgan kemalarning Odessa portlaridan Qora dengiz va Bosfor bo'g'ozi orqali O'rta yer dengiziga chiqishini nazorat qiladi. Lavrov Misr, Kongo, Uganda va Efiopiyada bo'ldi. AQSh xalqaro taraqqiyot agentligi rahbari Samantha Power ham mintaqada bo'lib, 1.3 milliard dollarlik yordam va'da qildi. Certainly the region is feeling. Washingtonda joylashgan AQSh Tinchlik instituti eksperti Susan Stigantning aytishicha, Afrika bug'doyning 40%ini Rossiyadan oladi. Dunyoda qishloq xo'jaligi ehtiyojlari uchun o'zlashtirilmagan yerlarning 60% Afrikada ekani aytilmoqda. Bugun Lavrov Toshkentga borib, Shanghai hamkorlik tashkiloti vazirlari majlisidan oldin Xitoy tashqi ishlar vaziri Wang Yi bilan ko'rishdi. Mamlakatlar nafaqat bug'doy, balki gaz tanqisligi bilan ham yuzlashmoqda, ayniqsa Yevropada. Yevropa rus yoqilg'isiga tobelikdan qutulishga intilayotgan bir paytda Rossiyaning Germaniyaga uzatilgan shimoliy oqim bir quvuri orqali o'tayotgan tabiiy gaz hajmining keskin qisqartirilishi ketidan chorshanba kuni 1000 kubometr gaz narxi 2300 dollardan oshib ketdi. Kechadan beri quvur orqali 20% gaz uzatilyapti xolos. Gazning qimmatlashishi, masalan, Britaniyada elektr quvvatiga narxining 3 karra ko'tarilishiga sabab bo'ldi. Ayniqsa yozning g'ayritabiiy jazirama issiq kunlarida elektr quvvati iste'moli oshgan. Talabni qondirish maqsadida Britaniya elektr quvvatining bir qismini Belgiyadan 50 karra narx bilan xarid qilishga majbur bo'lyapti. Ya'ni 1 megavatt soatiga salkam 12 ming dollar to'lab. Yevropa ittifoqi qish mavsumida tabiiy gaz iste'molini 15%ga kamaytirishga kelishib oldi. Biroq bu rejaga norozi davlatlar uchun istisno bor. Rossiya shimoliy oqim 1 quvurning ta'mir uchun Kanadaga yuborilgan turbinasi qaytarilmagani, yana bir turbina ta'mirga ehtiyoj bo'lgani uchun ishdan chiqarilgani sabab ta'minot kamaytirilganini tushuntiryapti. Biroq Berlin gaz ta'minoti uzilishi ortida siyosiy sabablar borligini ta'kidlayapti. Ya'ni Moskva bu bilan o'ziga qo'yilgan sanksiyalar va G'arbning Ukrainaga yuborilayotgan qurollari uchun o'ch olayotgani aytiladi. Kreml matbuot kotibi Dmitriy Peskov Kanadadan qaytarilayotgan gaz turbinasi yaqin orada Rossiyaning Portovaya kompressor stansiyasiga yetkazilib o'rnatilishiga umid qilyapti. Qo'shma Shtatlar Rossiya qamog'ida saqlanayotgan ikki fuqarosini ozod etish maqsadida ularni AQShda 25 yilga qamalgan Rossiya fuqarosi Viktor Butga ayirboshlashni taklif etdi. Bud noqonuniy qurol savdosini amalga oshirish harakati uchun 2012 yilda qamalgan.
AQSh davlat kotibi Antony Blinkenning aytishicha, gap Britney Griner va Paul Whelan haqida ketmoqda. Whelan sobiq harbiy bo'lib, Rossiya sudi tomonidan josuslikda aybdor topilgan, 2020-yilda 16 yilga qamalgan. Griner esa ayollar o'rtasida basketbol yulduzi bo'lib, fevral oyida Moskva aeroportida giyohvand moddalar bilan ushlangan. Shu kunlarda Griner ustidan sud ketyapti. Bir necha hafta oldin ruslarga mahbuslarni ayirboshlash taklifi bilan chiqdik, dedi Blinken. Davlat kotibi yaqin kunlarda shu masalada Rossiya tashqi ishlar vaziri bilan yuzma-yuz muloqot qilishini bildirdi. Rossiya prezidentining matbuot kotibi Dmitriy Peskov ikki mamlakat o'rtasida mahbus ayirboshlash xususida muzokara ketayotganini tasdiqladi. Hozircha bu masalada bir kelishuv yo'q, dedi u. Viktor But ham, Paul Whelan ham o'zlariga qo'yilgan ayblovlarni tan olmagan. Ikki karra Olimpiya va ikki karra jahon chempioni Griner esa marixuana uniki ekanini tan olgan, biroq hibsga olish paytida unga huquqlari o'qilmaganini aytadi. Grainerning advokati Mariya Blagovolinaning aytishicha, basketbolchi ayolni ayirboshlashdan oldin yuridik nuqtai nazardan sud avval uning ishi bo'yicha hukm chiqarishi lozim. Aybdor deb topilgan taqdirda Griner 10 yilgacha qamoq jazosiga mahkum etilishi mumkin. AQSh va Rossiya oldin ham mahbus almashgan. Xususan aprel oyida Qo'shma Shtatlar kokain tashish harakatida ayblanib 20 yilga qamalgan rossiyalik uchuvchi Konstantin Yaroshenkani. Rossiya esa Moskvada politsiyachilarga hujum qilganlikda ayblanib 2020-yilda 9 yilga qamalgan sobiq harbiy Trevor Reedni ozod etdi. Shimoliy Koreyada Koreya urushidan keyin imzolangan sulhning 69 yilligi munosabati bilan turli siyosiy va madaniy tadbirlar o'tkazildi. Poytaxt Pyongyangdagi paraddan oldin so'zlagan mamlakat rahbari Kim Chen Un Shimoliy Koreya AQSh bilan olishuvga, yadroviy salohiyatini ishga solishga tayyor ekanini aytib, qo'shni Janubiy Koreya prezidenti Yun Suk Yolni ilk bor tanqid qildi va yarim orolda urushga gijgijlayotganlikda aybladi. Koreyani ikkiga bo'lib qo'ygan urush 1950-yilda boshlanib, 1953-yil 27-iyulida sulh imzolanishi bilan yakunlangan. Biroq tomonlar tinchlik bitimini haligacha imzolamagan, ya'ni har ikki mamlakat nazariy jihatdan hamon urush holatida. Qurolli kuchlarimiz har qanday tahdidga javob berishga tayyor. Yadro salohiyatimiz ham, dedi Kim Chen Un. Janubiy Koreya prezidentining idorasi qo'shni davlat rahbari izohlaridan afsusda ekanini bildirib, Pyongyangni tinchlikka va yarim orolni yadrodan xoli hududga aylantirishga qaratilgan muloqotga qaytishga chaqirdi. Yaqinda Janubiy Koreya va AQSh rasmiylari Shimoliy Koreya 2017-yildan beri ilk bor yadro sinovini o'tkazishga qaratilgan tayyorgarliklarni yakunlagani haqida ma'lum qildi. Washingtonda asoslangan arab dunyosi uchun demokratiya tashkiloti Parij sudiga shikoyat yo'llab, Fransiyaga tashrif buyurgan Saudiya Arabistoni qirolining valiahdi ustidan jinoiy ish ochishga chaqirdi. Guruh 42 sahifalik da'vosida shahzoda Muhammad bin Salmonni 2018-yil oktyabrda saudiyalik jurnalist Jamol Qoshiqchining o'limiga aloqadorlikda ayblaydi. AQSh razvedkasi xulosasiga ko'ra, qirollikning ashaddiy tanqidchisi bo'lgan qoshiqchi valiahd shahzoda buyrug'iga binoan Saudiya Arabistonining Istanbuldagi konsullik xizmati binosida o'ldirilib chavaqlangan. Qoshiqchi o'limidan oldin asos solgan tashkilot ijrochi direktori Sara Uitsonning aytishicha, BMTning qiynoqlar va zo'rlik bilan g'oyib bo'lishlarga qarshi konvensiyasiga a'zo Fransiya ushbu da'voni jiddiy qabul qilib, og'ir jinoyatda gumon qilinayotgan shahzodani uning Parijga tashrifi chog'ida so'roqqa tutishi kerak. Muhammad bin Salmon qoshiqchining o'limiga aloqadorligi haqidagi da'volarni inkor etarkan, qotillikka qo'l urgan shaxslar aniqlanib, jazoga tortilganini aytgan. Inson huquqlari himoyasi bilan shug'ullanuvchi yana ikki tashkilot shahzodaga qarshi da'voni qo'llab-quvvatlarkan, Muhammadning davlat rahbari emasligini va shu sabab unga nisbatan huquqiy daxlsizlik qo'llanishi mumkin emasligini ta'kidladi.
Bu dasturimizdan o'rin olgan eng so'nggi lavha edi. Keyingi gal ko'rishguncha sizlar bilan xayrlashib qolaman. Salomat bo'ling.